Ya. Hamaya, assalamu alaikum, nisum dorom, familiya mubizinlar. Men Navoiy viloyati Qiztepa tumani Barkam va Gullar maktabi yosh dasturchi to'garak kursi a'zosiman. Men hozir sizlarga o'zimni NTD dasturida yaratgan loyihamni tanishtirmoqchiman. Bu loyiha nima uchun kerak? Bu loyiha koreys tilini endi o'rganayotgan o'zbek o'quvchilarini shu koreys tilidagi gaplarni, bo'lmag'an tushunchalarni shakllantirish uchun kerak bo'ladigan dastur hisoblanadi. Boshlash tugmasini bosamiz va mana bu yerda sizga boshlash tugmasini bosishimiz uchun o'sha knopka ko'rsatiladi. Xo'p, koreys tilini bilish darajangizni belgilaydi. Bunda ikkita level mavjud, ya'ni darajalari. Birinchisi past va yuqori. Biz birinchi bo'lib past darajasidan boshlaymiz. Agarda biz noto'g'ri javob bersak, dastur bizga qanday reaksiya ko'rsatishini ko'ramiz hozir. Bo'sh menyuga qaytaradi, ya'ni levellar menyusiga. Bu yerda keyin biz yuqori darajani tanlaymiz. Quyidagilardan qaysi birining xarakteristikasi unga xos. Bu yerda mana bu ovoz balandligi tugmalari berilgan. Biz bu tugmalarni bosganimizda bu yozuvni buradagidan qaysiga qaysi xarakteristikasi G'ga xos? Xo'p, bu dasturni ko'rlarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, men bunda asosan mana bu o'lchamiga shakl qo'shish, o'lchamdan shakl ayirish, yangi sahnani boshlash, ovoz balandligi tugmalari, mana shu kodlardan foydalanganman. Bu dasturim kelajakda o'sha maktab o'quvchilari uchun koreys tilini o'rganishda ko'mak beradi degan umiddaman. Meni hozir shu tushunchalar e'tiboringiz uchun rahmat.